Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Ishonish qiyin, lekin bu joylar haqiqatan ham mavjud. Ertakdagidek ajoyib va o'zga sayyoradagidek bu joylar real ko'rinishda bo'lgan haqiqiy san'at asar ishiga o'xshaydi. William Burroughs aytgan, yashash unchalik muhim emas, sayohat qilish muhim. Bugun bizning kanalimiz sizlar uchun yer sayyoramizning turli burchaklaridan ranglarga boyitilgan joylarga sayohat qilishingizga bir nechta rasmlar olib qo'ydi. Birinchi Liaohe daryosining qizil sohillari, Xitoy. Liaoning provinsiyasidagi Xitoy daryolarining qirg'oqlari o'lik suv o'simliklar turlar bilan to'qnashganlari sababli qizil bo'lib qoladi. Har yili sayyohlar bu noyob va o'zgacha go'zallikni ko'rish uchun keladilar. Ikkinchi Yaponiya, Sagano bambuk o'rmoni. Sagano o'rmoni o'zidan balandlik sari o'sib borayotgan bambuk daraxtlaridan san'at asarga o'xshash yo'lakchani tashkil etadi. Bunday katta mashhurlikni u nafaqat baland bambuklar orqali, balki yana shamol paytidagi uning barglaridan chiqadigan ajoyib tovushlar orqali ham tanilgan. Bu yerga kelgan sayyohlar tasdiqlab aytishdiki, bu ovozlar odamni tinchlantirib, xotirjamlikni berar ekan. 3. Salar de Uyuni, Boliviya. Salar de Uyuni bu dunyodagi eng katta qurib qolgan sho'r ko'l. Noyabrdan boshlab martgacha bo'lgan yomg'ir mavsumlarida bu yer katta ko'zgu oynasiga o'xshab qoladi. Sho'r sotalar yupqa shaffof suv bilan qoplanadi va osmonning aksi juda yaxshi ko'rinadi. 4. Hitachi Seaside bog'i, Yaponiya. Ushbu bog' 190 gektar joyni egallab, uning chegaralarida turli xil mavsumlarda har xil o'simliklar va gullar o'sib chiqadi. Hozir u yerdagi manzarani yanada chiroyli qilib turadigan osmon kabi moviy chiroyli nemofili gullari bezab turibdi. 5. Hallibros o'rmoni, Belgiya. O'rmonning bunday sehrli ko'rinishga ega bo'lishining sababi bu qo'ng'iroqchali gullardan paydo bo'lgan yo'lakcha. Ular bahorning oxirlarida va yozning boshlarida gullab, Hallibros atroflarini barcha binafsha va ko'k ranglar bilan to'ldiradi. Shunday paytlarda barcha mistik chiroyning muxlisi bo'lgan fotosuratchilar uchun ajoyib paytlarga aylanadi. 6. Alyaska, Mendenhola muz g'orlari. Xalqaro muz erish tendensiyasini saqlagan holda yildan yilga bu g'orga tashrif buyuruvchilarga yangi manzaralar taqdim etmoqda. Ming yillar avval bu muzliklarga burkangan daraxtlar po'stini tashlaydi. G'orning ranglari ham almashishi ham mumkin. Och yashildan yumshoq moviy rangga. Balkim global isishlar o'z ishini boshlab bu Mendenhola g'orini ham tarixda qoldiradi. 7. Asigaka gullar bog'i, Yaponiya. Asigaka gullar bog'i Yaponiyada joylashgan Honsyu orolidagi bir nomli shahar Tochigi provinsiyasida joylashgan. Bog' taxminan 8,2 gektar joyni egallagan va o'zining turli xil glitsiniya gullari bilan juda mashhur. Ushbu bog'da 100 yillik glitsiniya ham o'sadi. Shuningdek, taxminan 160 ta glitsiniyalarga 60 yil va 60 yoshdan oshib ketgan 1500 ta azaliyalar ham bor. 8. Namibiya, O'lik vodiy. Namib hech narsa yo'q bo'lgan joy, dunyodagi eng qadimiy cho'llardan biri deb hisoblanadi. U 80 million yillar davomida mavjud va dinozavrlar paytidan beri ham bor. 9. Niderlandlar, Lissedagi Lola dalasi. Janubiy Gollandiya umumiy provinsiyasidagi Lissega tashrif buyuring. U Niderlandlarning g'arbiy tomonida joylashgan. U yerga martning boshida va avgust oxirlarida borish kerak, chunki shu paytlarda dalalar turli xil rangdagi lolalarga burkangan bo'ladi. 10. Xitoy, Liupingdagi raps dalasi. Bahorning boshida bu sariq raps gullar endi ochilgan payt bu vodiy oltin dengiz kabi ko'rinishga ega bo'ladi. Ushbu hayratlanadigan joy Liupingga aylanib, fotosuratchilar uchun bu yer xuddi Makkani aylanish joyidek bo'lib qoladi. Ushbu yerlarni ko'rish maqsadida kelmoqchi bo'lganlar uchun fevraldan boshlab mart oylaridagi mavsumga kelish juda omadli bo'ladi. 11. Turkiya, Pamukkale termal suv havzalari. Yer sayyoramizdagi eng chiroyli va ajoyib joylar qatorida Turkiya Pamukkale'ni eslatib o'tmaslik mumkin emas. Suv jilvillab oqib turgan toshlik terrasalar aysberglarni yoki paxtaning katta bo'laklarini eslatadi. Balkim shuning uchun bu joy sababli nomini tarjima qilganda paxtalik qasr deb nom qo'yilgan ekan.
12. Efiopiya Dallol vulqoni. Uyqudagi Dallol vulqoni va uning chegaralari yer sayyoramizdagi eng issiq joy deb tanilgan. Chunki 1960-yildan 1966-yilgacha bu yerda o'rta yillik aniq issiqlik 34 gradus Selsiyni tashkil etgan. Lekin bu Dallol vulqonining taniqliligining yagona sababi emas. Gap shundaki, kaliy tuzliklar, marganet, temir, qaynoq suvlar bilan tepaga yo'lib turli xil ranglarga bo'yalishi tufayli bu yerning manzarasi o'zga sayyoradagidek ko'rinishga ega bo'ladi. 13. Fransiya, Provansaning lavanda dalasi. İyun oyidan avgust oylariga qadar gullaydigan lavanda gullari Provansa landshafti tabiatiga o'zgacha chiroy beradi. Ular kulrang siyoh rangdan yorug' siyoh ranglargacha birkanadi. Ranglar esa ob-havo va gullarning kurtaklariga qarab gullaydi. Turistik yo'nalishlar, lavanda yo'llari, ular gullar orasida joylashgan. 14. Xitoy, Dengsiya Kamalak tog'lari. Gansu manzaralarini ko'rish uchun bu yerga dunyoning barcha burchaklaridan sayyohlar tashrif buyuradilar. Muhim taniqli joy uning geologik paydo bo'lishi. Shuning uchun u Dengsiya landshafti deya nom oldi. Bu esa pushti bulut so'zlarini bildiradi. 15. Germaniya, Schwarzwald qora o'rmoni. Schwarzwald bu o'sha qora o'rmon. Bu yerga sayohat uchun aka-uka Grimm va Gauflar kelishgan. Kelishmagan bo'lishsa ham u ertaklar, u eslagan qo'rqinchli alvastilar, ertak o'rmonchilar va gnomlarni Schwarzwaldsk o'rmoni bilan nafas olmoqda. Schwarzwaldi tog' bag'rilari to'q rangli archalar bilan burkangan, shuning uchun u qora deb nomlangan. 16. Yaponiya Tokinawa bog'i. 17. AQSh Antilopa kanyoni. 18. Kolumbiya Kanon kristalli daryosi. 19. Chili, Patagoniya Mramor tog'lari. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.